Turkiylar turkiy tilda so'zlashuvchi va turkiy xalqlardan kelib chiqqan etnik guruh. Zamonaviy turkiylarning ko'pi musulmonlar, ammo shuningdek pravoslav nasroniylar, yahudiylar, tangrichilar, shamonistlar ham bor. Zamonaviy turkiylar o'z tarixiy vatanlari hududlaridan ancha keng joylarga tarqalishgan. Ularning asosiy qismi Yevroosiyoda, turli davlatlarda yashaydi. Markaziy Osiyodan uzoq sharqqacha, yaqin sharqdan sharqiy va janubi sharqiy Yevropagacha. Turkiylar shuningdek g'arbiy Yevropa davlatlari, Avstraliya, Shimoliy Afrikada ham istiqomat qiladilar. E'tiboringizga eng kam sonli turkiy tilli xalqlar ro'yxatini havola qilamiz. Eng kam sonli turkiy xalqlar tofalar, chulimlar va duxalar. Bu elatlarning soni 1000 kishidan kam. Tofalar Sharqiy Sibirda yashovchi juda kam sonli xalq. Soni 800 kishi. Chulimlar Shimol, Sibir va Rossiya uzoq sharqida yashovchi juda kam sonli turkiy xalq. 2001 yili chulimlar soni Rossiyada 656 tani, 2010 yilda 355 kishini tashkil qilgan. Rossiya Federatsiyasining eng kam sonli xalqlari sirasiga kiradi. Va duxalar. Mo'g'ulistondagi turkiy tilli xalq. Duxatan etnonimi mo'g'ul tilli Xubsugul Urxanay va Qalmiq Torgut turlarida ham uchraydi. 2001 yildagi ro'yxatga olishga asoslanib, ularning Mo'g'ulistondagi soni 303 kishini tashkil qilgan. 2010 yildagi statistikaga ko'ra, bu son 282 kishiga qisqargan. Shamonizm va buddizmga sig'inishadi. Qaraimlar Shimoliy Yevropadagi qaraimizmga e'tiqod qiluvchilardan kelib chiqqan. Qaraim tili turkiy tillar qipchoq guruhiga mansub. Qaraim tilining leksik tarkibi gebraizmdan sezilarli farq qiladi. Shimoliy, janubiy, qrim dialektlariga ajraladi. Qaraim tili qrim dialekti Litva qaraim va g'arbiy Ukraina qaraimlaridan farq qiladi. Hozirda qaraim tilining barcha dialektlari Trakay dialektidan tashqari deyarli yo'qolib ketdi. Aholi soni 3000 kishi. Xotonlar Ular asosan Upsunur ko'li janubidagi Upsunur viloyatining Tarialan somonida joylashgan. Shuningdek, kattagina qismi qo'shni Naranbulaqda va Ulangomeda yashaydi. Soni 11 ming kishi. Shorlar G'arbiy Sibirning janubi-sharqiy qismida, Kemerovo viloyati janubida, shuningdek Xakasiyaning va Oltoy respublikasining Krasnoyarsk va Oltoy o'lkalarida yashovchi elat. Ikkita etnografik guruhga bo'linadi. Janubiy va shimoliy. Til bo'yicha ular oltoyliklar, xakaslarga yaqin. Madaniyati esa oltoyliklarga. Umumiy soni 14 ming kishi atrofida. Dolg'onlar Rossiyadagi turkiy elat, Taymir okrugining asosiy aholisi. Tili qachonlardir Yoqutiston dialekti hisoblangan Dolg'on tili. Pravoslav nasroniylar. Aholi soni 27 ming kishi atrofida. Oltoyliklar Sibir janubida va Markaziy Osiyoda butun boshli Oltoy tog' tizmasi bor. Bu hududning tub aholisi turkiy tilda so'zlashuvchi rus oltoylar hisoblanadi. Qizig'i, aynan Oltoyni ko'pgina olimlar turkiylar paydo bo'lgan yer deb hisoblaydi. Aynan shu nuqtada barcha qadimgi ko'chmanchi xalqlarning yo'llari tutashgan. Oltoyliklar quyidagi etnik guruhlarga bo'linadi: Teleut, Telengit, Umandin, Tubalar. Oltoy Respublikasida umumiy 70 mingga yaqin aholi yashaydi. Ular janubiy va shimoliy Oltoy tilida so'zlashadi. Xakaslar Janubiy Sibirdagi Xakas-Minusinsk botog'i chap qirg'og'ida keng tarqalgan xalq. 19 asrda ko'pchilik pravoslav nasroniylikka o'tdi. Xakasiya Respublikasi hududi Stavropol o'lkasiga teng bo'lsa-da, bu yerda atigi 500,000 odam yashaydi. Shundan atigi 12% xakaslarning tub aholisi 1060 ta. Qo'shni hududlarda ham ozchilik bo'lsa-da, xakaslar yashaydi. Elat soni 77 ming kishi. Nog'aylar
Turkiy tilli xalqlar orasida no'g'aylar alohida o'rinni egallaydi. Bu elat vujudga kelishi oson bo'lmagan murakkab tarixi bilan o'ziga xos. Ularning madaniy mulki hozirgi kungacha saqlanib qolgan. No'g'aylar bilan yaqindan tanishib, ularning naqadar ajoyib ekaniga ishonch hosil qilasiz. No'g'aylar Shimoliy Kavkaz, Nijniy va Povoljiya janubi, Qrimda, Shimoliy Prichernamoriya va hozirgi Qozog'iston g'arbida yashaydi. No'g'aylar soni 220 ming kishi. Gagauzlar ham turkiy xalq. Tarixi kelib chiqishi Balqon yarim oroli. Zamonaviy gagauzlarning zich yashaydigan hududlari Bessarabiya hududiga to'g'ri keladi. Kam sonli gagauzlar Bulgariya, Gretsiya, Ruminiya va boshqa davlatlarda yashaydilar. Zamonaviy gagauzlarning umumiy soni 250 ming kishi atrofida. Dini pravoslav nasroniylik. Gagauzlarni ancha sirli xalqlar qatoriga qo'shish mumkin. Ular juda qadimda nasroniylikni qabul qilishgan bo'lsa-da, hanuzgacha paganizmning turli ko'rinishlari saqlanib qolgan. Tuvaliklar, turkiy xalq. Tuva tub aholisi. Turk tillari oilasining Sayan guruhiga mansub Tuva tilida gaplashadi. Ular orasida buddist va tangrichilar ham bor. Sayan tog'i xalqalari orasida qolib ketgan tuvaliklar doim dunyodan uzilib qolganlik hissini tuyishgan. Qadimda xalqning shakllanishida mo'g'ullar, turkiylar, skiflar ta'sir etgan. Turli xil madaniyatlarning aralashib ketishi bilan tuvaliklarning o'ziga xos hayot tarzi va an'analari, buddizm, shamanizm, ajoyib qo'shiq aytish va xurish milliy kurash kabilar paydo bo'lgan. Aholi soni 270 ming. Bu kam sonli turkiy elatlar haqidagi ma'lumotlar edi. Bilib oling kanali bilan barchasini bilib oling. Ko'rishguncha.